Assalomu alaykum, aziz hamyurtdoshlar. Akalarimiz bilan Piterdan kelyapmiz. Qor yog'ib yubordi. Bugun числа bilmayman, aprel lekin. Aprelda yog'ib yubordi, adashmasam. Qaysi oy, aka? Ha. Aprel oyi nechi? Yo'q, yo'q. Bugun nechi? 9 aprelda qor yog'yapti Moskvada. Akalar, ukalar, 9 aprel. Piterdan Moskvaga ketyapmiz akamiz bilan, mana klientimiz. Заправка ga kirib, chang'igan ekan, suv quyib akamiz bilan. Yangi qurilgan заправка dan suv qo'yildi. Hozir, aka, чуть занят edim, video oladi, YouTube'ga qo'yaman. Bir minut, aka. Shopir akamiz, sherigimiz kirib ketyapmiz. Qor o'ta go'zal yog'yapti. Hozir, aka, bir YouTube'ga olyapman-da buni. Qo'yaman-da. Mashinalarimiz har doim ishlab turibdi, inshaalloh. Telefon qilaverasizlar, akalar, ukalar. Xizmatdamiz. 24 soat nomerlarimiz ishlab turibdi, akalar. Manaqa Merslar ham topib beraveramiz pulni ko'taradiganlarga. Lukol заправка. Mana kimdir